Hazilkash Erling Holland. Sochini kalga oldirib taqirbosh bo'lgan Neymar. O'zbekiston terma jamoasining Turkmaniston termasiga qarshi bo'lajak o'yini. O'zining shu va shunga o'xshash eng so'nggi va qiziqarli yangiliklari bilan yaqin 5 daqiqa ichida Futbol olami kanali e'tiboringiz markazida. Do'stlarim, agarda malol kelmasa, videorolik uchun like nutkasini bosib qo'ying va albatta qiziqarli fikrlaringizni kommentariya bo'limida yozib qoldiring. Ularni o'qib chiqish men uchun juda ham qiziq. Erling Holland hazil qildi. Manchester City markaziy hujumchisi Erling Holland Londonning Chelsea klubiga qarshi o'yindagi ikkinchi goli haqida fikr bildirdi. Bilasizlarmi, meni hali gol urmagan tana a'zolarim bor deydi Norvegiyalik futbolchi. Bu gapni esa tushungan tushundi. Endi esa Chelsea va Manchester City o'rtasidagi o'yinga keladigan bo'lsak, uchrashuv Londondagi Stamford Bridge stadionida bo'lib o'tdi va 4-4 hisobdagi sermahsul durang bilan yakunlandi. Erling Holland hisobiga esa 2 gol va 1 golli uzatma yozib qo'yildi. APL'ning 12-chi turdan keyin Manchester City 28 ochko jamg'argan holda turnir jadvalida 1-chi o'rinda boryapti. Bor yo'g'i 16 ochko to'plagan pensionerlar esa 10-chi o'ringa mustahkam joylashdi. Videoroligimiz hamkori 1xbet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Eng katta koeffitsentlar, tezkor to'lovlar va eksklyuziv bonuslar. Bizning promokodimiz orqali ro'yxatdan o'tgan obunachilarimiz uchun 300 dollargacha bo'lgan bonuslar. Bularning barchasini qo'lga kiritish uchun kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting. Promokod FUT65. Sochlarini kalga oldirib taqirbosh bo'lgan Neymar. Saudi Arabistonning Al Hilol klubi hujumchisi Neymar sochini qirib tashladi. Futbolchi kal holatdagi suratini ijtimoiy tarmoqlarga joyladi. Eslatib o'taman, Neymar terma jamoa safida olgan jarohati tufayli operatsiya stoliga yotishga majbur bo'ldi. Futbolchi taxminan 10 oy davomida maydondan tashqarida qoladi. Bu esa 28 noyabr kuni Namanganda bo'lib o'tishi kutilayotgan Nabahor Al Hilol o'yinida futbolchi aniq maydonga tushmaydi degani. Haytgancha ushbu o'yinni stadiondan bevosita biz bilan birgalikda tomosha qilishni istaganlar bormi? Javoblaringizni kommentariyalarda yozib qo'ying. O'zbekiston Turkmaniston bilan o'yinda faqat g'alaba qozonish kerak. O'zbekiston terma jamoasi 2026 yilgi jahon chempionati saralash doirasida Turkmaniston bilan o'yinda g'alaba, durang yoki mag'lubiyat qayd etgan taqdirda FIFA reytingda qancha bal ishlab oladi yoki yo'qotadi? O'zbekiston terma jamoasi g'alabasi uchun 7 bal, durang uchun -5.5 bal, mag'lubiyat uchun esa -18 bal. Ko'rib turganimizdek, O'zbekiston terma jamoasini Turkmanistonga qarshi o'yinda faqat va faqat g'alaba qoniqtiradi. Milliy terma jamoamizga bo'lajak o'yinda omad tilagan holda keyingi yangiligimizga o'taman. Muhammad Salohning Angliya klublari safida urgan gollari soni 200 taga yetdi. Liverpool hujumchisi Muhammad Saloh Angliya chempionatining 12-chi tur doirasida bo'lib o'tgan Brentfordga qarshi o'yinda 2 gol muallifiga aylandi. Misrlik futbolchining Angliya klublari tarkibida urgan gollar soni 200 taga yetdi. 31 yoshli futbolchi Liverpool safida 198 ta gol urgan bo'lsa, Chelsea formasida 2 gol muallifiga aylangan. Muhammad Saloh Merseysidliklar tarkibida barcha musobaqalar doirasida 322 ta o'yinda maydonga tushib, APL doirasida 147 ta gol, Yevrokubklar doirasida 44 ta gol, Angliya kubogida 5 ta gol, Angliya liga kubogida va Angliya superkubogida bittadan gol urgan. Futbolchi Chelsea safidagi har 2 to'pini APL bahsida kiritgan. Salohga eng ko'p gol uzatmani Roberto Firmino bergan. Real Madrid Alonso'na qancha pul evaziga taklif qilishi mumkinligi ma'lum bo'ldi. Madridning Real klubi hozirda Bayer bosh murabbiy lavozimini egallab turgan ispaniyalik mutaxassis Xabi Alonso xizmatlariga qiziqish bildiryapti. Deadline Daylife o'z manbalariga tayanib xabar berishcha, nemis klubi rahbariyati Los Blancos bilan muzokaralarga tayyor. Farmatsevtlar agar Alonso uchun tovon puli to'lansa, qo'yib yuborishga tayyor. Tovon puli 15-18 million euro atrofida bo'ladi. Agar tomonlar rozi bo'lsa, Xabi Alonso kelasi yozda Carlo Ancelotti o'rnini egallaydi. Alonso hozirda Leverkusen'da muvaffaqiyatli ishlayapti. Bundesliga'ning 11-chi turdan keyin jamoa Bavariyadan 2 ochko oldinda va turnir jadvalida peshqadamlik qilyapti. Do'stlarim, shuning bilan bugun sizning e'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz o'z yakuniga yetdi. Futbol olami kanalidan yiroqlashmang, ertangi videolarda ko'rishguncha.